Hurmatli obunachilar, Moskvadagi musofirlar, Krok City Hall majmuasida bo'lgan fojiadan keyin ko'chaga chiqishga ham qiynalib qoldilar, qo'rqib qoldilar. Keling siz bugungi video roligimizni ko'ring oxirigacha va xavotiringizga o'rin bormi yo'qmi? Butunlay mana shu narsani bilib olasizlar. Albatta video roliklarni xabarlarimizni ko'rishlikka tayyormisiz? Agar tayyor bo'lsangiz, videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling. Chunki bu kanal sizlar uchun xizmat ko'rsatmoqda. Assalomu alaykum. Rossiyaning Moskva shahrida bo'lgan terakt mana ko'pchilikni xabari bor. Qat'iy choralar ko'rishga majbur qilyapti. Bir qator mamlakatlar, shu jumladan Rossiyaning o'zida xavfsizlik kuchlari tomonidan qat'iy choralar ko'rilayotganini ko'ryapmiz. Afsus, biz xavotir olgan holat sodir bo'ldi. Ya'ni bu jarayonda kutilmaganda migrantlarni ishtirok etib qolganligi hozir ko'p muhokama qilinyapti. Buni natijasida demak migrantlarni yurishini yana ham nazorat qilish, reydlar o'tkazish masalasi yana ko'tarilyapti va katta ehtimol bilan shu Rossiyada mehnat qilayotgan mehnat migrantlarini hozir suvga olish, ularni nazorat qilish yana ham reydlar o'tkazish, ularni qamoqlarga tashlash jarayoni ko'payib ketishi mumkin. Shuning uchun hozirgi holatda eng to'g'ri yo'l hurmatli kuzatib turgan migrantlar bo'lsa, ularning oilalari